Topinglar, man гостиница damanmi, kvartiradamanmi? Chet elga chiqqanlar biladi. Lekin гостиница degan bo'lsanglar, xato qilasizlar. Kvartiradaman. U Tower. 27 27 etajli дом ni 10 etaji, ikki xona, под ключ, tayyor, kirasizlar, shundoq yashaysizlar. Xo'p, kirishinglar bilan o'ng tomonda mana hojatxona, hammom. Xo'p, chiqishinglar bilan o'ng tomonga yursanglar, oshxona. Полный mana shu ko'rib turgan hamma narsanglar qoladi, mebel texnikalari bilan. U yoqda вид, четкий вид, xudo xohlasa. Mana televizor, konditsioner, hamma narsa bor. Xo'p. Yotoqxonaga kiryapmiz. Yotoqxona o'zinglar ko'ryapsizlar mana. Hamma narsalarni chiroyli did bilan qilishgan, menga yoqyapti. Xo'p, umumiy kvadrati 45 kvadrat. Бед larni narx-navosi o'zi biladi. Hamma joyi klienti bor. Бед lar o'zi qimmat yuradi. Premium segmentga kiradigan joy. 45 kvadrat 155 ming dollar deyishyapti. Telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Hammanglarga omad.